Ro'zador odam mashg'uloti o'limga olib kelishi mumkin. Ro'zador odam qanday mashq qilish kerak? Bugungi mavzuimiz aynan shu haqida. Videoni oxirigacha ko'ring, bularni birgalikda o'rganamiz. Ro'zador odam muskul chiqarish uchun harakat qilishi noto'g'ri aslida. Siz eng avvalo roza mobaynida muskul chiqarish emas, uni saqlab qolishni o'ylang. Roza vaqtida shug'ullanish mumkin, faqat og'iz ochib va undan so'ng kamida 1-1.5 soat o'tib shug'ullanishingiz mumkin. Shunda ham juda yengil mashqlarni bajaring. Masalan, oddiy razminka, 5-tadan atjimaniya va shunga o'xshash o'zini zo'riqtirmaydigan mashqlarni bajarishingizni tavsiya qilaman. 2023 yilda roza tutib turnik tortilgan va vafot etgan maktab o'quvchisi ham turnikda ko'p bora tortilgan. Marhumning oshqozon ostiga keng ko'lamli qon quyilishi, ichki a'zolarining zo'riqishi, miya va o'pkalar shishi sabab bo'lgan. Sport bilan odam tirik deb o'zingizga katta baholar bermang. To'g'ri, sport yaxshi, ammo bir oy to'xtatib turing yoki juda yengil mashqlarni bajaring. Shu ham bo'lsa, og'izni ochib olgandan so'ng. Ramazonda shug'ullanuvchilar uchun tavsiyalar. Saharlikka uyg'onganda og'iz yopish vaqtigacha 5-10 daqiqa oralatib, jami o'rtacha 1.5 litr atrofida iliq toza suvni ichib olishga harakat qiling. Chunki mashqlar vaqtida tanaga ushbu suv zaxirasi zarur bo'ladi. Mashqlarda intensivlikni kamaytiring, energiyani tejashga yordam beruvchi mashg'ulotlarni bajaring. Har qanday vaziyatda tanangizga quloq tuting. Ayrim odamlar uchun ro'zadorlikda ham avvalgidek mashq qilish umuman qiyinchilik tug'dirmasligi mumkin, ammo boshqalar tana holati va organizmdagi o'zgarishlarga qarab mashg'ulotlar turi va shaklini o'zgartirishiga to'g'ri keladi. Agar sizga har qanday turdagi mashqlar og'irlik qilsa-yu, baribir sportni qoldirishni istamasangiz, mashg'ulotlar vaqtini iftorlikdan 1-1.5 soat keyinga qoldiring. Video sizga yoqqan bo'lsa, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yishni unutmang. Bizni YouTube, Instagram, Telegram platformalarida kuzatib boring.